Assalomu alaykum. Barchaga hozir ayni damda Koreyadan yangi mahsulotlarimiz keldi. Hali Koreyani hidi ham ketmagan. Hozirgina keldi. Bugun mana hozir sizlarga qisqacha abzor qilib beramiz. Nima-nima kelganligini mana shu ukamiz bilan bugun hozir sizlarga qisqacha tushuntirib ma'lumot berib o'tamiz. Bu yigitni yoshiga qaramang. Bu yigit yosh bo'lgani bilan 28 yillik staji bor. O'zi 22 ga kirgan. Yuring-chi, nimalar keldi bugun? Hop. Bugun kelgan mahsulotimiz hozircha faqat kalotkalar. Kalotkalar, aha. Jasmonamiz. Lasetti Gentra. Bu yangi qadoqda, e'tibor beringlar. Yangi dizaynda, yangi qadoqda kelgan. Oldingisi qizil bo'lardi, adashmasam. Oldingisi qizil. Bu yangi qadoqda, mana hozirgina Koreyadan keldi. Bu Gentraniki ekan bu. Bu akaxonlar uchun ekan bu, maxsus. Qarang, ochilishi ham hali yangida. Mana qarang. Mansuro. Mana hozirgina Koreyadan keldi deyapti. Tarjima shuna bo'ladi endi. Xuddi Koreyani hidi kelyapti, dengiz bo'yida o'tirgandek his qildim. Keyin yana ma'lumot to'g'rida aytib o'tib ketay-a. Kalotka olganda bir narsasiga e'tibor beringlar. Mana bu ustki qatlamlari silliq bo'lishi kerak. Sifatli kalotkalarda ustki silliq bo'ladi. Mana hozir ham juda ham silliq. Hozir mana shu holatda agar ustiga chivin qo'nsa yig'ilib tushadi silliqligidan. Shu darajada silliq. Buni kafolat qancha edi? 100 ming kilometrmidi? Yo'q, 10 ming kilometr. 10 ming kilometr. Chillab qolishi yoki masalan ovoz chiqarishi, hidi chiqib qolar vaziyatlar kerak. Shular hammasi kafolat beriladi. 10 mingdan 20 minggacha oralig'ida. Demak, 100 ming kilometr yuraveradi. Bizi taksi haydovchilarimiz 100 minggacha yetkazishadi buni. Bu kalotkalar shu Mercedes'da to'xtadingizmi, Gentra'da to'xtadingizmi? Bir xildimi bular? Buni sifatlari juda ham yaxshi. Bu hamma GM mashinalariga bori kalotkamiz katta miqdorda. GM mashina biz katta mashina Kia, Hyundai, Honda, Porter mashinalariga ham bor hozir. Yana boshqa, yana ham yangi Traverse taxoylarga ham harakatdamiz. Hozircha yo'q, ular kelyapti. Hozircha o'sha katta bo'lgan Captiva modeli bo'yi pekalargacha bor tipradan boshlab. Ha, tushunarli, tushunarli. Hozircha men assortimentlarim juda ham katta, kalotkalarni zo'rlari keldi. Hozir yana qanaqa yukimiz kelyapti? Assortiment yuklar bor, ular hozir bundan keyin keladi. Tushirib bo'shatib bo'lganimizdan keyin keladi. Unda 400 xildan 500 xilgacha bo'lgan assortiment yuklar bor, har xil. 500 xilga yaqin assortiment yuklar bor. Demak, GM avtomashinasi va yuqorida sanalgan Hyundai, Kia avtomashinasiga istalgan turdagi avtomobil qismlarini Mansuro brendidan topishingiz va xarid qilishingiz mumkin. Va filiallarimiz haqida ham qisqacha gapirib o'taylik. Filiallarimiz respublika bo'yicha Andijonda, Toshkentda, Samarqandda va Qo'qonda. 4 ta joyda filialimiz bor. To'g'rilasi ham zapchas bozorida, Andijonda Bog' shamolda, Toshkentda Sergelida, Samarqandda Ulug'bek bozorida, Qo'qonda Masona bozorida. Tushunarli. Demak, Qoraqalpog'dan turib ham xarid qilish mumkin. Yaqinda Samarqandga buyurtma kelishadi, Buxoro, Samarqand. Demak, O'zbekistonning har bir nuqtasida xarid qilishingiz mumkin. Hozircha 4 ta, kelajakda 40 ta bo'ladi, yaqin kunlarda. Demak, biz navbatdagi videolarimizda yana boshqa mahsulotlarimizni abzor qilishda va tanishtirib o'tishda harakat qilamiz, bizdan yiroqlashmang.